Assalomu alaykum, futbol ishqi bozori e'tiboringiz markazida futbolning eng so'nggi yangiliklari bilan Real futbol kanali. Rasman Timo Werner Chelsea futbolchisi. Chelsea klubi Germaniyaning Leipzig klubi hujumchisi Timo Wernerning transferini rasman e'lon qildi. Germaniyalik 24 yoshli futbolchi londonliklar bilan 5 yillik shartnomaga imzo chekdi. Timo yangi jamoasiga Germaniya Bundesligasi bahslari yakunlangach, iyul oyida kelib qo'shiladi. Oldinroq Wernerning transferi Chelsea klubiga 53 million euroga tushishi haqida xabar berilgandi. Nemis hujumchisi Angliyada haftasiga 170 ming funt miqdorida maosh oladi. Ma'lumot uchun Timo 2016 yildan buyon Leipzig safida to'p surib kelmoqda. Forward Bundesliga joriy mavsumida 32 o'yinda maydonga tushib, 26 golga mualliflik qilgan. Eslatib o'tamiz, kommentariyada yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. Isko noma'lum muddatga safdan chiqdi. Real yarim himoyachisi Isko mashg'ulotda jarohat oldi. Ispaniyalik futbolchining o'ng oyog'i tizza ortida paydada jarohat aniqlandi. Bu haqda klub rasmiy sayti xabar tarqatdi. Iskoning tiklanish uchun qancha vaqt ketishi aniq emas, ammo u bugun bo'lib o'tadigan Valensiyaga qarshi uchrashuvda o'tkazib yuboradi. Isko joriy mavsumda barcha musobaqalar doirasida 23 ta o'yinda maydonga tushib, 3 ta gol urdi. Liverpool Coutinho'ni ortga qaytarmaydi. Angliyaning Liverpool klubi Kataloniyaning Barcelona klubi hujumkor yarim himoyachisi Felipe Coutinho'ni sotib olmaydigan bo'ldi. Avvalo Coutinho Liverpool tarkibida o'ynash uchun kam miqdordagi maoshga ham rozi bo'lishi aytilgandi. Biroq qizillar braziliyalik futbolchi bilan shartnoma imzolash variantini o'chirib yubordi. Eslatib o'tamiz, Coutinho joriy mavsumda Myunxenning Bavariya klubi tarkibida ijara asosida o'tkazmoqda. O'z navbatida myunxenliklar braziliyalik futbolchini transferni Barcelonadan sotib olish niyatida emas. Sarri Ronaldoga nima yetishmayotganini aytdi. Juventus bosh murabbiyi Maurizio Sarri Italiya kubogining finalda Napoliga qarshi bo'lib o'tgan o'yin borasida o'z fikrini bildirib o'tdi. Klub o'yinchilar va ishqibozlarning hafsalasi pir bo'ldi, lekin ayni paytda bundan ortig'ini qila olmaymiz. Bizga tezkorlik yetishmayapti, to'pni yaxshi nazorat qilyapmiz, lekin tajovuzkor bo'la olmayapmiz. Shuning uchun to'p nazoratini xavfli vaziyatlarga aylantira olmayapmiz. Ba'zi futbolchilar xizmatidan foydalana olmaganim uchun boshqacha qaror qabul qilishga to'g'ri keldi. Chunki jismoniy tayyorgarligimiz optimal holatda emas. O'z pozitsiyasini egallagan raqib futbolchilardan o'tib ketishimiz qiyin bo'lyapti. Vaholanki bu ishni odatda yaxshi bajarar edik. Bizga intiluvchanlik yetishmayaptimi? Bunday deb o'ylamayman. Chunki 90 daqiqa davomida konsentratsiya yo'qotmadik. Ronaldo u boshqa o'yinchilar, masalan, Dybala va Costa kabi bir xil formada. O'z ishini yaxshi bajarish uchun unga keskinlik yetishmayapti. O'yindan keyin futbolchilar bilan ko'p gaplashmadik. Ular kabi mening ham kayfiyatim tushib ketgan edi. Bunday palada sukut saqlaganimiz ma'qul. Ertaga gaplashganimiz yaxshi, dedi Sarri. Napoli murislari ko'chaga Ronaldoning tobutini qo'yishdi. Kecha Rimdagi Olimpico stadionida Italiya kubogining final uchrashuvi bo'lib o'tdi. Uchrashuvning asosiy vaqtida hisob ochilmagan bo'lsa, penaltilar seriyasida Napoli Juventusni mag'lub etdi. Uchrashuv boshlanishidan avval Napoli murislari Neapol shahridagi ko'chalardan biriga Italiya kubogining kartondan yasalgan nusxasini, shuningdek Juventus hujumchisi Cristiano Ronaldoga atalgan tobutni qo'yishdi. PSJ sardori Angliya Premier Ligasiga o'tishga rozilik berdi. Angliyaning Everton va Fransiyaning PSJ klubi himoyasi Tiago Silvalarning olib borgan muzokarasi muvaffaqiyatli yakunlandi. 35 yoshli braziliyalik futbolchi Angliya Premier Ligasida o'ynashga rozilik berdi. Ma'lum qilinishicha, Silva Everton klubidan katta miqdorda maosh olishni rad etdi va futbolchi Angliya Premier Ligasi klubidan yiliga 1 million yevrolik shartnoma borasida kelishuvga erishdi. Ayni paytda braziliyalik futbolchi PSJ tarkibida yiliga 1,5 million euro ishlayotgandi. Yozda futbolchi erkin agentga aylanadi. Silvaning Everton tarkibida ko'rishga shaxsan Carlo Ancelotti'ning o'zi qiziqish bildirgan edi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.